bitta jo'g'iymish, qomoqdiymish, mana pastani bitib qirqib. Shu teshchotkani bitib, mana bitib mana. 10 marta jo'sa yetadigan pasta bor. Shahlo, Au, shampun tugabdi, aytsang kelyapti, olib kelardim-ku. yegiling. Ha? Yegiling debman, ye. O'tganni qilmaysiz. Qani. Hey! Shampunning ichiga suv quyganmisan? To'xtat, beparosat u tugagan. To'xtat! Baqirmang ermay, ko'pirsa bo'lsa, kallan jusa bo'ldimi? Kirib ketsa bo'lsa. Ye. Hali bunda 3-4 marta yusa bo'ladi. Choying tayyormi? Ishga kech qolyapman. Ha, tayyor, keng yeng. Nima bu Shahlo? Zavtrak. Shunaqa ham qalin kesadi. Kalvasam 2 kunga yetqizsa bo'ladi-ku. O'shada 2 kunga yetqizsa bo'lardi. Shuni ikkitasini kesib berdim mana pallasini. Bolang basma, qalin kesib ber. Baqvat deb ishga borishim kerak. Dashi ishxonadagi qoravuliman mendan zo'r zavtrak chiqib keladi. Ha, unda nondan ko'proq kesib beraymi? Kerak emas, qoch ishga ketdim. Ro'zg'orni qilib kelmang tan, xoladenlik to'la, maylimi? Tushunmayman shu xotinlarga. Erni pulini tejasa bo'lmaydi. Men bitta naskir yuribman, dashi nask olmayman. Yap yangi demoqchi edim. To'g'ri picha yirtilib qopti. Meni bitsak bilinmaydi. Hattoki men hali ko'ylak oldirganim yo'q. Shu qizlik paytimdagi yo'q, bu kellik paytimda ekan. Shu ko'ylakda yuribman. Zato biz butun. Kim? Salom alaykum. Gulma? Ha, Gul. Voy valay, nimaga gulab keldingiz? Men sizga aytdim-ku, ro'zg'orlik ham qilib kelmang dedim. Siz ortiqcha xarajat qilib, voy o'lib qolaman hozir. Hozir bu infarkt bo'ladi, nima turdi vaziyatdan chiqib ketmasam bo'lmaydi. Shahlo, qara, tushun, eshitmani. Pastda ikkita sevishayotgan, urishayotgan ekan qizga. Gul yoqmabdi. Gulni otib yubordi, olib chiqdim. Men ham jin emasman, gulni o'zim pulimga sotib oladigan. Rostdanmi? Allamayapsizmi? Menga qara, senga ham o'zi nimadir yoqadimi? Orzu havasing bormi? Odamlar eriga gul oldira olmasdan o'lib ketyapti. O'tiraversan pulingni bosib. Ha deb urushavermang. Menga ham yoqadigan narsalar bor. Nima yoqadi? Kopum yoqadi. Kopum Koreyada ishlab chiqarilgan, gipoallergen, yosh bolalar kiyimlarini yuvsa bo'ladigan, allergiya chaqirmaydigan, ichida granulasi bor. Kiyimlar yuvilgandan keyin o'zidan parfyum hidini qoldiradi. Kapsulani 32 taligi bor va kichkina 14 taligi bor. Suxoy parashokda esa 1,5 kilogramdan 9 kilogramgacha sotuvda bor. Yaqinda 420 gramlik korobkaligi ham sotuvga keldi. Tushundingizmi? Oldin ayollar tillaga qiziqardi, meni xotinim parashokka qiziqarkan. Ertaga men seni cho'pimga ko'maman, magulingni. Rahmat. Kim? Kechirasiz, eringiz bizdan do'kondan gul oluvdilar, chek qolib ketibdi. 1,999,999